샤슬로 봐. 마신주 테스트 뭐야? Shunaqangi zo'r, shunaqa gul, yumshoqqina, issiqqina. Ichlarini qaranglar. Tekis tikilgan mana. Har bittasini mana shu ustidagi ko'rinyapti. Yo, har bittasini bittadan tikib chiqqanlar. Bu juda katta qo'l mehnati bu yerda ishlatilgan. I hammasini tekis qilib kesib tikib chiqqanlar. Shuncha men bugun shu bitta dona. To'g'risini aytaman, bitta dona sa. Nechta bo'lsa kerak? Nima kiydi? Mana, hozir o'rtog'im uyga keldim. Mana mening do'konim Jahona. Juda ham oddiy, sodda qiz, lekin qo'li tillo. Qo'li brilliant, chunki chiroyli tikadigan tikuvchi qidirayotgan bo'lsanglar Shahristanskiy ko'chasida topishinglar mumkin Jahonani. Так, mana bu ko'ynakni kichkina prinsessa Zannigorga tikkanlar. Voy, Zannigorga. Максим Горкидаги, геология, геофизика институтуна кадр бўлими. Сиз уяда ойлигиз неч бўлади, сир эмасми, сирми? Шу 700, 600. Ўз нимага қизиқасиз? Ўзим кислага, модельлар яратишга. Катта-катта келинларнинг короналарини, ҳар хил заколкалар, кийимлар, койнеклар, пышный детский ko'ynaklar i har bittasi shunaqangi osonlik bilan yaratib tashlanglar, shunaqa oson tikib tashlanglar. Hayron qolaman. Nega unda siz o'zingizni yaxshi ko'rgan, sevgan sohangizni qilmadingiz? Ya'ni shunaqa chiroyli narsalar yaratish bilan shug'ullanmadingiz? Xudo xolasa endi nasib bu yo'lga shunaqa harakatni qilamiz. Bir yalashib. Qandaydir mashhur yoki muvaffaqiyatga erishgan insondanmas, balki oddiy
odam, ko'rgan odam u insonni, mana shu o'rtog'im Jahonani, masalan, shunaqa qo'li gulligini, shunaqa chiroyli, murakkab narsalarni yarata olishini xayoliga ham kelmaydi. I bu o'rtog'im shunaqa katta talantga ega bo'lib turib, geofizika institutida o'sha 600 ming yoki 700 ming oylik ishlagan. Mani fikrimcha bunaqa iste'dod bilan u oyiga 10 million, 20 million so'm ham topishi mumkin. Har bir inson, nafaqat bu o'rtog'im, har bitta o'rtog'im talantli bo'lgan. Har bir inson talantli, har bitta odam kuchli tomoni bor. U faqatgina shu narsani o'zi bilsa ya, qaror qilolmasligi mumkin. Shu narsani amalga oshirish uchun yoki ko'pgina odamlar o'zini joyida mas bo'ladi. Xuddi geofizika institutida ishlayotgan talantli bir dizayner Jahon ishlayotgandek, geofizika institutida boshqa odamlar ham biror bir qo'mitalarda yoki qanaqadir institutlarda ishlashi mumkin. O'zi yuragi bo'lsa umuman boshqa joyda boshqa narsani qilmoqchi bo'layotgandir. Ularni qo'llari boshqa narsaga qodirdir yoki uni aqli boshqa narsaga qodirdir. Xuddi men ham yurist sohasida o'qidim. Lekin aslida ichimda jurnalist qoni qaynayotgan ekan, yozuvchi qoni qaynayotgan ekan. Men juda ham xursandman. Bugungi blogimda aynan Jahon bilan amalga oshirganimga juda xursandman. Shu bilan bugungi blogimni tugataman. Agar yoqqan bo'lsa laykinglarni ayamanglar. Keyin pastida qo'ng'iroqcha bor, o'sha yerda subscribe qilsanglar bo'ladi, yana podpiska qilsanglar. Va uchun bu kattakon poddershka bo'ladi, ya'ni kattakon qo'llab-quvvatlash bo'ladi va men yanada ko'proq ishlagim keladi, yanada ko'proq videolar yaratgim keladi, ilhomlantiradi.